Ko'chada oldingmi? Ha, Ekozamindanmi? ha. Qancha ekan bu? 13 500. 5000 turadi-ku. 5000 mana через Xitoy kelyapti-ku, originali. Sen futbolka kushdingmi? Shunaqa. Panatkang yo'qmi? Mana qaysi biri maniki? Bir xil-ku, qaysi biri saniki? Ay top. Ey, mana bu Ekozaminni olganman, originali. Ko'ramiz kimniki original, kimniki zo'r. 6 oydan keyin sen bilan gaplashaman. Spor, sporim. Посмотрим. Давай. Sog'lig'ini joni mana sharmanda qilma, zo'r o'sib ketgin ha. Ana Qodir quloqni o'g'lini bir sharmanda qilaylik. Yoraylik. Ana chegara. Sani saqlab turadi balo qazolardan bolam. O's, o's. Oldim, oldim aka. Aha, teskari. Tarafanda oling. Ha, oldim. Mana. Qo'ydim. Chiqqandan so'ng esa begona tuproq bilan sekin eking. Mana qo'ydim. Tuproq soldim. Adrian. Vo. Zo'r bo'ldi. Ha, Kim bilan gaplashyapsan? Ekozaminni operator bilan gaplashdim. Nimaga? Ey, agrotexnikasini o'rgatyapti, qanaqa qilib ekilishini. Sen jo'ra o'zgarding shaharga chiqib. A bunga texnika nima kerak? Bu traktormidi? Ota boboy qilgan ishni qil, shunday ek suvini quyib bo'ldi-da. Ey, menga qara, jo'jani kuzda sanaymiz, tushundingmi? Jo'ra vaqt ketyapti prosta. E qara, anavi ber unga, shashlik ham ber. Bir kola fanta quyib tur har kuni. Zo'r bo'ladi. Ko'ramiz. Garang. Cho'ta boshqacha o'smayaptimi? Semechkaga ham o'xshab ketadi. Xitoyga qarab o'syapti-yu bu. Eh. Kimdir chegarani bosibdi-ku, shunga shunday bo'lgan. Ey. Jamila, chegarani bosma! Yo'q. Yo'q. Nomuchi saniki zo'r bo'lib ketdi. Uncha qalin bu. Yo'q. Sen qanday buni uzun-uzun qilding? Assalomu alaykum. Alaykum. Siz kim? Biz Ekozamin kompaniyasidan. Ha, nimaga keldingiz? Bu mijozimiz O'zbekiston bo'yicha pavloniyani eng baland o'stirganliklari sababli 10 million so'mlik sertifikat bergan ekan. Voy, menga ham bering. Albatta beramiz. Siz ham bizdan ko'chat oling va narigi yilga xudo xolasa zo'r natija qilsangiz sizga ham 10 million so'mlik sertifikat beramiz. Hozir bermaysizmi? Yo'q, hozir emas. Tanish bilish, ha? Ey, 10 million so'm men uchun hali hech narsa emas, to'g'rimi? Albatta. Hali hosilini olay, milliard milliard pul topaman men. Boyvachcha bo'lib ketaman. Balo ham bermaysan. Mani yondirma. Sanga nasib qilmasin mana shu daraxtlar. Yonib ketsin ish qilib. Ey. Jamol! Nimaga bularga undaqa zo'ridan bergansiz? Mani botqoqda o'sadigan chog'anoq-ku, qurbaqa uy qiladi buni tagiga. Ey Sashaka, manga haqiqiy Pavloniya ko'chati kerak. Xitoy, Xitoyni boshingizga uring. Manga ana Ekozaminniki kerak. Ularniki zo'r chiqyapti. Chegara? Bundan keyin oramizda chegara bor. Mani yonimga yaqinlashmangki o'ldirib qo'yaman. At!